Voyage, voyage. Menga qara, o'rtoq. Shu seningga. Man uylaning, man yaxshi ko'raman. Yo menga ishonmaysanmi? Faqat u bitta singlimda. O'rtog'im, do'stim. Ishon menga. Seningni baxtli qilaman. Man uni yaxshi ko'raman. Bilasan, bo'ydoqman. Siz mendan qochib yuribsiz. Qachonga chidab qochib yurmoqchisiz, a? O'sha qiz kim edi? To'g'risini aytasizmi, yo'qmi? Siz hali boshqa qizlar bilan gaplashib yuribsizmi? Tushunmadim, siz kimsiz? Nima? Siz kimsiz? Mani tanimayapsizmi siz hali? Vijdonsiz erkakmisiz siz, iflos? Siz eshiting, siz adashtiryapsiz man bilan. Kimnidir adashtiryapsiz. Mo'min aka, kim bu qiz? Shumi topgan qizingiz? To'xtab turinglar. Siz ham aldab yurganmidi bu? Siz hammani shunaqa aldab yurasiz. Siz insofingiz bormi, vijdoningiz bormi sizni? Qachonga shunaqa aldab yurmoqchi edingiz? Стоп, стоп. Mo'min, tushunmadim. Yo'q, o'rtoq, man hammasini senga tushuntirib beraman. Faqat noto'g'ri tushunmagin. Fu! Nima? Ey, ey, noto'g'ri tushundinglar, tushuntirib beraman. Mo'min. Tushuntirib beraman, hozir senga ham tushuntirib beraman. La.